Azizler, to'yimiz davom etadi. O'zbekiston polvonlari bilan mashhur. Shoir aytganidek, kurashsa polvonlar kurashsin. Urushsa xo'rozlar urushsin. Ana itlar urushsin, qo'chqorlar urushsin. Odam urushmasin. Polvonlar kurashadi, O'zbekistonimizni bayrog'ini ham dunyoni turli qit'alarida baland qilib ko'tarib kelishyapti. Hali bizni o'zbek kurashchilarini birov yengani yo'q. Shuning uchun ham biz kurashchilar assotsiatsiyasiga iltimos qildik, bizni to'yimizga ham bir kurashchilarni jo'natinglar. Chunki azal azaldan ota bobomiz to'ylarda ko'pkari bo'lardi, uloqlar bo'lardi, kurashchilar bo'lardi. Shu kurashchilar kelsin bizni to'yimizga deb iltimos qildik. Kurashchilarni jo'natishdi. Men ularni laqablari bilan chaqirar ekanman. Marhamat, kutib olamiz. Faqat kurashda ham tovoq degan gap bor ekan. Tovoq, ya'ni bosqich, mukofot qo'yilar ekan. Uchinchi tovoqqa ot, tuya qo'yganmiz. Ikkinchi tovoqqa Tiko, Matiz qo'yganmiz. Birinchi tovoqqa Nexia bilan Seksiya qo'yganmiz. Bitta Nexia, ikki xonali Seksiya qo'yganmiz. Nexia Asakada, Seksiya Angrenda, agar nasib qilsa, qaysi biri yutsa o'shalarga. Hozir ruxsat bersanglar, men eng og'ir vazndagi polvonni sahnaga taklif qilsam, sizlar qarshilar chalib turasizlar azizlar. Qotima polvon. O'zimga kelaman. Qotib qoladigan odatlarimiz bor. Nimaga u qotma polvon? Assalomu alaykum, qotma polvon deyishdi sizni. Suyagimiz mana shu kurashda qotgan, qotgan, qotgan. Yoki raqibingizni qotirib qo'yasiz. Qotirib qo'yaman. Meni ko'rganda qotib. Bosvorim, bosvorim. Nimani? Oyog'imi? Ana. Bo'ldi, ana sal. Qotib qoladigan odatim bor. Asabdanmi deyman? Ha. Asabdan. Kim bilan kurashaman men? Kim bilan kurashaman? Shu bitta qattiqroq otmaganmi sizni? Yo'q, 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 yo'q. Shundan keyin qotib qoladigan bo'lmaganmisiz? Men kim bilan kurashaman hozir? Qani, chaqiring, to'yga kurashish kerak degan ekan, mana biz keldik mana. Xo'p, o'zingiz ixtiyoringiz bilan keldingizmi? Ha, biz o'z ixtiyorimiz bilan boramiz kurashlarga. Men qaysi kurashga borsamki, o'zim ixtiyorim bilan yuraman. Hamisha ixtiyorim o'zim bilan birga. Ixtiyorjon! Jon. Jon. Kim biz bilan kurashadi? Astagfirullah. Men vesimga qaramang meni. Ancha vesimet qilaman. Mana men deganni yelkasini kuragini yerga tekkizaman men. Bo'ldi, joyi keldi. Qotib qolsa bu ham o'qalar ekan-da, ha? Qani biz bilan kurashadigan? Siz bilan kurashadigan chaqiringmi? Chaqiring. Menga bardosh berasiz. Seksiya kerak emas, seksiya kerak emas menga. Menga obro kerak, obro. Bo'ldi, o'zim keldim. Bugun qotgan obro topasiz, xudo xolasa. Qotib qoladigan obro topib qolasiz. Keyingi polvonimizni taklif qilamiz, olqishlaringizni ayamang. Eng yengil vazndagi polvon. Yotma polvon, kuragi yerga yotgan emas, shunaqa polvon deb aytishdi. Marhamat. Menga unaqa qarama sen, ey. Menga unaqa qarama dedim, qarama dedim, menga unaqa qarama. Menga unaqa qarama, menga unaqa. Kuch. Qotib qoldingiz-u? Bo'ldi. O'zimga keldim. Qotib qoldingiz-u? Ana polvonmisan, polvon. Yashay, yotma polvon. Yelkasi yerda yotmagan. Mana men tekkizaman bu yelkasini. Yelkasini yerga tekkizmagan.
to'kishmagan. Agar kelmasa yer yelkasiga tekkizaman. Baba, ko'chada ham shunaqalar ko'p bo'lsa-da, bilmasdan sallozam, bitani sammani obla, sam sallo. O ma'qolis, man tushmadiz, bratan, makribo. Kurashda ham bor ekan shunaqalar. Ha? Kurashasizmi? Kurashaman. Kurashasiz. O'zi kurashadimi men bilan? Men bilan o'zi. Qorama menga unaqa. A ko'zi xudo qaraganda berib qo'yibdi. Nima baqirasiz? Qaramadi to. Faqat o'zbek xalqining maqoli to'g'ri, qo'rqoq oldin mush ko'tarardi. Gapirsin, kurashasanmi? Mayli, gapiring biroz. Men bilan kurashasanmi, ha? Kurashaman. Men bilan kurashasanmi? Gapir. Kurashaman. Gapir. Yotma. Ради меня гапир, ради мамы гапир. Гапир, гапирин. Кураша сама. Озам ларзага сала азу, умман катып калады. Гапир. Ман кичкене адам менен курашсам кытам келеди. Кураша сама. O'xshatmasdan uchratmas. Ya, kurashaman. Shop tur. Tor tor. Va qolaqtam ketdi. Menini soba qildi. Men sharqona kurashlar bilan ham shug'ullanganman. Nima bilan? Sharqona kurashlar bilan, yakka kurashlar bilan shug'ullanganman. Hozir mana shunaqa stilda uraman. Qani? Voya! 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 Qo'tib qolar ekan toba qil. Yala qo'tib qoldi. Ye, ye, ye. Ye. Tu! Biak tu urudu. Orqaga tasir qilib ketdi. Ey. Ha. Meni udarlarim kuchli. Juda ham kuchli. Hatto uzoqdan ham ta'sir qiladi. Oyo! Oyo, urushamo. Bu Bruce Lee degani bordi, zo'r edi u ham. 40 ga chiqmay o'lgan. Siz uzoq yashaysiz, o'zbekcha kurashinglar-da endi, bitta bo'lib o'zbekcha kurash qilinglar, olaqasta qilinglar. Ota bobolarimizga o'xshab kurashinglar, ularga. Ha, qarana, ana. Ana, ana, ha. Ana. Ata, ata, qilasa? Ana. Ha. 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 Ey, amane, amon. Asiram bekasam binoyam girtavram. Umrumda gezmaram gulzor, bog' sayrim naylaram. Pasti bahor olmasa. Balal tolar, qorli bo'lar. Qorsiz bo'lmas. Polvon boshi yomon bo'lsa, kurashda yengilmas. Amon ey amon. Ha. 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 Ha.
bo'ldi, boringlar. Toba qildim. Bo'ldi. Qiziqchilarni to'yga kelgan polvonlari ham mana. G'alati. Toba qildim. Boshlar omon bo'lsin. Biz ham tuzuroq san'atkorlarni taklif qilsak bo'lardi. Tuzuroq san'atkorlar tuzuroq pul bergan joyga ketishdi.